zamonaviy nuqta uz taqdim etadi. Soat 12 yigit qalar qo'ng'iroq, lekin aloqalar band, yo'q idoradan yiroq, uni qalbida og'ri, hatto chaqadi chaqmoq, mayda-mayda tomchilar qalbi gumon uyg'otar. Oxirchi to'lmasdan yurar ekan qiz tomon, kuchli hayajon yurakda gumon. Mehr savollar bilan yurib borar u tomon, derazadan ko'rinar ahvol juda ham yomon. Ichkarida o'zga bilan turar eding yalong'och, hissiyotga berilib upting uni labidan, erkalarda ohista silab sani sochingdan, pulga sotilganing yaqol ko'rinardi ko'zingdan. Yuragim otilib ketdi go'yo mani bag'rimdan, ko'zlarimdan ayrilganim yaxshi ko'rgan kunimdan. Dunyolarga alishmay asrar edim go'zalim, begona ko'zdan hatto qizg'onardim o'zimdan. Mana go'zalim badaning chaqnar edi, qamashtirib ko'zlarim, alam bilan dard bilan yig'lar edi ko'zlarim. Yomg'ir yog'ar ko'chada sekinlikka qaytardim, qani beg'uborliging, qani pokliging. Nikohimiz o'ylab sanga qo'lim tekkizmas edim, nafsimni tiyar edim, shaningni o'ylar edim, kelajakni san bilan qurishni xohlar edim. Shu tunni qanday o'tkazdim faqat o'zim bilaman, har xil xayollar bilan qon yutardim dard bilan. Qayta qayta ko'rinar ko'zlarimga qilig'ing, bitta zarbada yo'q mani qalbimni sindirding. Ertasiga esa yana yonimga qaytib kelding, suzilib turar eding go'yo beg'ubor eding. Ko'zlarimga ko'rinma fohisha san bilaman, ayblaringni yuzingga ochiq oydin aytaman. Birinchi sifatli.